Assalomu alaykum, assalomu alaykum ahli YouTube, assalomu alaykum. Bizi Telegram kanalda kuzatib borayotganlar. Sizlar bilan men Oybek Qosimov. Bugun sizlarga cross marketing, biznesda cross marketing degan tushunchani tushuntirib bermoqchiman. Agar siz savdo sotiq bari bilan bizni kanalda kuzatib borayotganlar, aksariyat juda 90% qaysidir biznes bilan shug'ullanadi yoki biznes qilmoqchi va kelajakda biznesga qadam qo'ymoqchi. Xo'sh, cross marketingde bunu avvalim kitaplarda okuyandım. No bugün bas utki hafta İbrahim Gulam'da dersi de okuyandım. Bu dersten İbrahim Gulam yani zor kılıp düşünce kalıp düşündür bir yerde. Daha hala ki 28. coaching diye okuyduğum böyle hep ben. Eğer kimden ki şu Gulam'da okumak için basa İbrahim Gulam'da. Bot ki yazıyorlar, sizi alakaya çıkarmız, ne çıplık hançıyla merkezini düşündür bir yerimiz. İyi, daha hala ki geleceği de okuyunuz. Cross marketing yani ikkita savdo do'konini bir-biriga klient olib kelish. Mana sizlarga qanday qilib cross marketingni bitta tushunchasini tushuntirib beraman. Mana sizda savdo do'koni bor. Siz kosmetik narsalar sotasiz. Hozirgina shu haqida shogirdimga ham o'z shogirdimga shu tavsiyani berdim. Sizlarga shu g'oya kelib qolib sizlarga ham tushuntirib bermoqchiman. Kosmetika, mushtko kosmetika, gijenskiy kosmetikalar sotasiz haligi har xil ayollarni haligi nima deydi? Tush, pomada, shampun, pampun va shunaqa narsalar sotasiz. Siz sartaroshxona, ya'ni salonlar bilan, jenskiy salonlar bilan yoki mushtko salonlar bilan cross marketing qilishingiz mumkin. Qanday qilinadi? Misol tariqasida sizda sartaroshxona bor, siz klientlar oqimini ko'paytirmoqchisiz. Buning uchun siz flyer chiqarasiz. Misol, oy osoni eng oddiy usuli flyer yoki promokod. Promokod nimaligini men yana mana shu darsimni oxirida tushuntirib berishga harakat qilaman. Agar vaqtim yetsa. Sartaroshxonangiz bor. Siz klientlar oqimini ko'paytirmoqchisiz. Siz o'sha kosmetika savdo do'koniga borib, kelishasizlar birga ke deydiz. Bir tomon flyer chiqaramiz, bir tomonda sen bo'lasan flyerda. Bir tomonda men bo'laman flyer, ya'ni bir tomonda sartaroshxona flyer reklamasi bo'ladi va bir tomonda sani savdo do'koni reklamasi bo'ladi, ya'ni kosmetika savdo do'koni reklamasi bo'ladi. Bu flyerlar ko'chalarda tarqatilmaydi. Bu flyerlardan ko'p soni ham misol uchun 10 mingta chiqarishim, 20 mingta chiqarishim mumkin. Bu klientlarga beriladi xolos, faqat klientlarga. Misol tariqasida sartaroshxonaga bitta ayollar sartaroshxona misol qilib aytaylik, yo erkaklar sartaroshxonasi. Keldi, bironta odam sochini oldirdi, yengillashtirdi. Siz u odamga flyerni berib, mana shu flyer aka, biz reklamamiz. Mana shu yerda xonim, mana flyer orqasida savdo do'koniga borib, siz mana shu flyerni borsangiz, sizga misol chegirma qilib berishadi. Shampun sotib olsangiz, 5% chegirma qilib berishadi. Yoki borib, mana shu flyer orqali mana shu savdo do'konidan любой narsani sotib olsangiz, sizga bitta zubnoy pasta qo'yadi. O'sha nimadan bitta 50 ming so'mlik savdo xarid qilsangiz, sizga bitta zubnoy pasta sovg'a beriladi mana shu flyer orqali deysiz. Shu savdo do'koni nima qiladi? Shu yerda savdo do'koni kelgan klientga flyerni berib turib, mana shu flyer sizga, uni misol tariqasida hamaligi uni mana sartaroshxonaga bor yoki mana nima deylik nomini super kelin degan, super kelin degan salonga borib turib, mana shu flyerga va super kelin saloniga kirsangiz, mana shu flyer orqali sizga birinchi kosmetika xizmati bepul. Ya'ni bu klient patokni ko'paytirish yoki bir marta soch erkaklar bo'lsa, erkaklar misoli bo'lsa, aka, mana shu flyer orqali borsa, sartaroshxonaga sizni sochingizni bir marta bepulga olib qo'yishadi. Sizni uslubingizda siz flyer orqali kelgan klient bu sizga bepul kelgan klient. Siz bunu hozir 20 ming so'm, 30 ming so'm sochini olsangiz, bu qaytib kelmasligi mumkin. Siz nima qilasiz? Bu bepul klientni xuddi bu klient sizga 1 million dollar bergandek unga xizmat ko'rsatdi. Xizmat ko'rsatishda e'tibor qilinglar, juda katta rol o'ynaydigan narsa bu servis. Sartaroshxonalarda ham servis rol o'ynaydi. Nima aniga 5 ming so'mga sartarosh qilayotganing, 20 mingga sartarosh qilayotganing, ikkovi ham sartarosh. Ikkovi ham o'sha sochni bir xil qilib oladi, lekin xizmat ko'rsatish darajasi farq qiladi. Yana bitta oddiy misol, banklarga har bitta bankka davlat tomonidan berilgan kreditni miqdori bir xil beriladi hamma bankka. Banklar nimani evaziga yutib ketadi? Banklar xizmat ko'rsatish servis evaziga. Shunday kirsangiz haligi сразу elektronli nimalar, elektronli programmalar, hamma yo'q odam mijoz kutmaydi. Qanchaki mijoz o'sha bankda kutmasa, shuncha o'sha mijoz o'sha bankka nima deydi?
ko'proq borgisi keladi xizmat ko'rsatish. Sartaroshxona xizmat ko'rsatishlarida ham servisga o'tib ketdim. Shu narsani e'tiborga olasiz, ya'ni bepul kelgan klientga siz 1 million dollar bergandek xizmat ko'rsatsangiz, mana shu klient keyingi safar o'zi keladi avtomatik ravishda. Siz uni birinchi bepulga sochini yengillatib bering yoki bepulga misol uchun ayollar uchun bu narsa biz onlayn kursimiz Like Center'da o'qiyotganimizda shu narsa ishlatilgan. Ya'ni minikür saloni bilan tam nimasam bo'ladi. Minikür saloni bilan spa saloni mana shunaqa qilib bir-biriga cross marketing qilishgan. Ya'ni spa salonida borsangiz bir marta zagar olishingiz bepul, minikür spa salon mana shu yerga borsangiz sizga bepulga bir marta minikür qilib berishadi. Lekin oddiy minikürda bepulga qilib berishadi. Ular keladi, oddiy manikürda bepulga qiladi, sifat darajasi yuqori darajada xizmat ko'rsatiladi. Shuni evaziga haligi ayol boshqa joyda shu paytgacha manikür qilgan bo'lsa, uni mana shu yerda yaxshiroq manikür qiladigan xizmatlar ham bor ekan degan tasavvur uyg'ontiladi, va shuni evaziga klientski patok ko'payadi. Sizlarda ham cross marketing qanaqa bo'ladi, nima bo'ladi, bir o'ylab ko'ringlar, hisob-kitoblar qilib ko'ring. Mana hozirgi kunda men xuddi shu cross marketingni men Smart Life bilan qo'llashga harakat qilyapman. Ya'ni mana onlayn kursimga kimdir savdoda shu savdo sotuv 10-chi o'sha oktyabr ichida kim savdo onlayn kursimizga qo'shilsa, biz Smart Life'dan любой Брюссель 200 000 ismli savdo sotuvini pulini qaytarib beramiz. Ya'ni biz qaytarib beramiz deyapmiz. Ya'ni biz o'sha pulni Smart Life'ga beramiz. Smart Life aytdi, "Oybek aka, sizning klientlaringiz menga kelsin" dedi. Men kelib mendan sotib olsa, siz men sizga tushib beraman, 200 000 ism siz menga tushib berasiz. Ya'ni shuning evaziga biz Smart Life kompaniyasi bilan cross marketing qilyapmiz. Hozir ham siz onlayn kursimizga kelib qo'shilsangiz, Smart Life'da 200 000 ismli любой narsani savdo xarid qilsangiz, sizga o'sha pulni biz yana o'zingizga pulni qaytarib beramiz. Ya'ni 250 000 ismli mikrofonni siz 50 000 ism evaziga sotib olsangiz bo'ladi. Biz onlayn kursimizga qo'shilsangiz. Bu qismi cross marketing. Shuning evaziga biz kelishyapmiz. Xuddi shunaqa kelishuv, sizning biznesingizda qanday cross marketing qilsa bo'ladi? Nimani evaziga sizlar nima qilmoqchi? Eslaydigan bo'lsa, bir necha yil avval Pepsi kompaniyasi cross marketing qilgan, ya'ni Beeline bilan Uselmi? Beeline bilan Usel edi menimcha. Pepsi ni sotib olsangiz, ichida tam Beeline abonentlarga tam 50 ta SMS bor yoki necha ming megabayt bor. Faqat shu Beeline bilan Usel abonentlarga xolos edim. MTS boshqa abonentlarga yo'q edi. Bu ham cross marketing turim, ya'ni o'sha Pepsi kompaniyasi ikkovlari kelishgan holda, ya'ni klient Pepsi sotib olyapti, a Pepsi sotib olgandan keyin unga Beeline sim karta kerak. Iloji boricha har doim Pepsi ichadigan odam Beeline sim karta sotib olishga harakat qiladi, chunki doimo Beeline Pepsi ichadigan odamga doimo tam necha ham megabayt, necha ham daqiqa, necha ham SMS bepul borligi uchun. Xuddi shuningdek, Beeline abonentlari biladiki, что Coca-Cola sotib olgandan ko'ra Pepsi Cola sotib olsa, chunki Pepsi Cola sotib olsa, uning uchun tam 50 MB yoki 30 MB narsa bor. Bu cross marketing deyiladi. Bu biznesda chuqur ishlatiladi. Har doim ishlatilmaydi, lekin u vaqti-vaqti bilan klientlar sonini ko'paytirish uchun bu narsa ishlatiladi. Bitta nima desam, marketingda bir turlardan biri bu. Sizlar bilan men Oybek Qosimov edim. Tan jonlaringiz sog' bo'lsin. Kanalimizga obuna bo'linglar. Agar sizga shu bilgan bilimlarimiz foydali bo'lgan bo'lsa, do'stlaringizga bering, do'stlaringiz bilan bo'lishing, shu biznesi bor odamlarga shu Telegramda bo'lsa ovozli xabar jo'nating, YouTube'da bo'lsa YouTube'da podelitsiya tugmasini bosib jo'natinglar. Rahmat, tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Sizlar bilan Oybek Qosimov.